Malek, şu yerde misin? Ha? Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Barçın opa. Oy. Yaxşı mısın? Yaxşı mısın? Bola. Yaxşı mı? Tüzey misin? Ha. Oy. Bunca şirin bu. Sarvaran kızcası mı? Kanı, menge birinci. Kanı, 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 kanı. Ayla ney, ayla ney. Kanı, kanı, kanı. Oho. Bunun şirinliğini karayın. No, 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 no. Oy, bunca çıraylı kızca. Ayla ney. Düşünmadım bu, bu... Haligi kızık, Absalom giyem, Sarvara giyem, o mu okşama yaptı ki? O, cüdeyem çıraylı ki. Kızcası, ol bolayını kızım. Menge birin. Ha? Sağınıp kaldı şekilli, kolası giyem konma yaptı. Kızın özün o'xshabdi Malak. Ha, quyib qo'ygandek. Oy asalim, ko'chalaring nasani? Juda ham chiroyli. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, chama. Unda Sarvarani ko'rib chiqa qolaylik, a? Ha, yuringiz aka. Aha, yuring. Yuringlar. Malak, yur, ichkariga kiramiz. Kiringlar. Sarvara? Kızım? Qara kim geldi? Sarvara? Toshkentga kasal bo'lib kelish shartmidi? O'zimni kasalga solmasam, ular Toshkentga olib kelishmasdi-da. Assalomu alaykum Anisaka. Va alaykum assalom. Men ham bu yerga tasodifan kelib qoldim. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Qanday sog'lom, to'polonchi qiz eding. Bunda yotish senga yarashmas ekan. Tezroq tuzalgan, xo'pmi? Xo'p. A bu boshqa gap. Voy baraka topinglar. Ahilligilarga ko'z tegmasin bolalarim. Voy. Kechirasizlar. Robiya qilyapti. Mana, alo. Qara, qara. Yaxshimisiz, barchinman? Ha, rahmat. Sarvara yaxshimi? Yaxshi, yaxshi Sarvara. Ancha yaxshi Robiyajon. Xavotir olmang. Ha. O'zi bilan gaplashsam bo'ladi. Bo'pti, hozir beraman. Oy. Bo'ldi jonim. Yig'lama. Ol, javob ber, qizim. Sarvara. Sarvara, qizim. Assalomu alaykum, oyijon. Sarvara, tuzimisan, qizim? Yaxshiman, oyi. Tinchisi yo'qotib qo'ydingizmi? Nega unaqa deysan, bola? Gaplashganimizga hali ko'p bo'lmadi-ku. Yuragim xavqirab ketaveradi. O'zing yaxshimisan, bola? Xavotir olmang. Bugun ham Malak keldi. Anisaga keldi. Baraka topishsin, bola. Malak qizini olib keldi, oyijon. Shunaqa de. Qizi bir ham shirinki. Katta bo'lmoqdimi? Go'shakni menga ber. Sarvara. Sarvara, nega ichimsan, qizim? Gapir. Menga ber. Ber menga, qizim. Malakni qizi shiringini qilib qo'ygandir-a. Robiya, hozir bir daqiqa. Chiqib olay. Robiya? Uzr, doktor kelib qoldi. O'zingizlar yaxshimisiz? Gaplashamiz. Biz yaxshimiz. Yaxshi bo'linglar, iloji. Xo'p, xo'p. Men ham pul topay ukam bilan ertalab yo'lga chiqamiz. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Ko'rishguncha. Xo'p. Mayli Sarvara. Kayfiyatni tushirma. Men yana kelaman, xo'pmi? Malak. Yaxshi qol. Sizni kuzatib qo'yaman.
operatsiyaga qancha ketadi deyshyapti. Ancha kerak. Bormi o'sha pul? Ishlayotgan joyimdagi boshlig'imdan qarz so'raganman. Hozir shuni kutyapman. Operatsiyani o'zing qildirmoqchimisan? Anis aka, boshqa kimi bor Sarvarani? Doim mart bo'l, o'lmas. Hamma ham qila olmaydi bu ishni. Meni ham ozgina yiqqanlarim bor. O'shalarni olib kelarman. Qarnada. Anis aka o'zi sizdan yordam so'ramoqchi edim. Agar boshlig'imiz bermasa, sizdan qarz so'ramoqchi bo'lib turgandim. Biz ham qarab turmaymiz o'lmas. Bu yerdagilar meni yaxshi tanishadi. Bosh shifokorga kiraylik, balki yordamim tegib qolar. Xo'p. Mayli, rahmat Anis aka. Ketdik. Shu desangiz, yanga haligi xulchilikka kelgandim. Ha, juda yaxshi qipsiz-da, Gulzoda. Endi elchilik. Qizi borni uyiga hamma sovchi bo'lib kelaveradi-da. To'g'ri aytasiz-chi. Lekin meni aqlim yetmay turibdi. Sizni Madinaga og'iz soladigan o'g'lingiz yo'q shekilli. Hakimga sovchi bo'lib keldingiz? Shu bu haligi nima Madina aytmaganmidi? Madina? Madina aytish kerakmidi? Tavba, bu menga hech narsa demadi. Madina! Madina! Hozir buvi, ketyapman. Buva, mana keldim. Assalomu alaykum. Choy keldim. Va alaykum assalom. Qani, olib o'tiring, oling. Xo'p, rahmat. Menga choy kerak emas. Mehmonga ber. Xolajon, oling choy iching. Bor bo'ling, rahmat. Olib o'tiring. Endi Madina, Nabiy buva, menga rostini ayt. Rostini? Nimani aytay buva? Birontasiga va'da berganmiding? Va'da? Qaysi ma'noda aytyapsiz? Qaysi ma'nodaligini o'zing bilasan. Men qayerdan bilay buva? Ha, Gulzoda xolang, senga sovchi bo'lib ketdi-ku. Aytishcha, sen yaxshi bilarkansan kimdanligini. Balki birovga va'da bergandirsan. Buvi, nimalar deyapsiz? Men hech kimga va'da berganim yo'q. Qanaqasiga? Axir, Gulzoda, ana ko'rdingizmi? Nevaramni hech narsadan xabari yo'q. Endi menga ochig'ini ayting. Kim ekan o'sha vallomat? Madinam kimga va'da bergan ekan? Madina, mendan xafa bo'lmagin. Men bir elchiman, xolos. Iltimos qilaman, mendan xafa. Ay, xudoyim. Mayli, chiqinglar qo'shni. Mayli, hop. Ey, xudoy. O'zing mushkulimni oson qil. Kimdan pul topaman?
kimdi? Kim menga qarz beradi? O'zga rahimga sog'lig'im, o'zing madad ber. Assalomu alaykum Robiya xola. Va alaykum assalom. Yashmisiz, ruxsora. Tuzukmisiz? Ha, bu talog'ini yo'qotib qo'ygan tuyadek bo'zlab yuribsiz. Hech bir jonzot, hech bir hayvon bu talog'idan ayrilmasin. Sarvaramni operatsiya qildirishim kerak. Pul qidirib yuribman. Ha. Aliga Sarvaran o'lmas, Toshkentga oq qochib ketibdi deb eshitdim. Shu rostmi? Bilsiz agar o'lmasni o'zi azaldi. Nimalar deyapsan? Nega olib qochadi? Yo'q, men o'zi o'zim iltimos qildim. O'lmasdan. Ha, shunaqa. Toshkentni yaxshi bilgani uchun. Qolaversa doktorlar qurshovida edi. Senga o'xshagan g'ibachi, ichi qoralarga gap topilibdi-da. Qolaversa u yerda barchinoy bor edi. Malak ko'rgani keldi, Anis ko'rgani keldi. Etilingga erib berma, g'ibachi. Nima dedi? Oldiga malak bordi dedimi? Anis ham birga dedimi? Voy o'lmasam, umida. Xabaring bormi bundan? Ular bismillah. Maktab davrida ham doim birga yurardi. Yana topishib olishibdi-da. Buni senga hoziroq yetkazmasam bo'lmaydi. Oho, oyim telefon qildilarmi? Ruxsora kuni 5 marta qo'ng'iroq qildi. Tinchlikmikan? Qishloqda biror yangilik bor shekilli. Xo'sh, Anis akam qayerda ekanlar? Meni ishdan olib ketasiz. Ilojim yo'q. O'sha Abdusalomingiz erkak bo'lganda xotinini urib ko'chaga haydamas edi dedi. Shuning uchun ikki dunyoda ham sizga erga tegmayman dedi. Ey yanga, bu qiz bolani har doimgi nozi. Meni sharmanda qildingiz. Siz boravering deganingizga oralaringizda bir gap bor bo'lsa kerak deb boribman. Bu sara yangani oldida yerga kirib ketay dedim. Shunday o'qraydiki, yuragim tilkalanib ketdi. Siz yanga xafa bo'lmang. Endi Madina hali minilmagan otga o'xshaydi. Bunday otlarni sekin-sekin qo'lga o'rgatish kerak. Kelasi safar borganingizda ancha yuvosh bo'lib qoladi. Endi men u xonadonga qaytib qadam ham bosmayman. Ana, xolalaringiz borsin. Men ketdim. Hali shunaqaman, de Madinaxon. Meni erkak o'rinda ko'rmas ekansan-da. Shoshmay tur. O'zing qanday qilib bag'rimga kelib qolganingni bilmay qolasan.
Ruxsora nega telefon qilgan ekan? Alo, Umid. Alo, Ruxsor, yaxshimisan? O'zingmisan? Syomkadami deng, million marta qo'ng'iroq qildim, ko'tarmading. Tinchmisan? O'zing sog'inib ketdim-ku. Ha, zapisim bor edi. Tinchlikmi? Qayta-qayta yo'qlabsan? Tinchlikmas. Yo'q. Qani sayrachi dugonajon, qishloq yangiliklarini aytayotgan edi, naq bulbul go'yo bo'lib ketasan deb. Hozirgidagi yangilik emas. Seni xafa qiladigan gap. Seni hech gapdan xabaring yo'q, lallayib yuribsan. Xo'sh, lallayib yurganimda nimalar bo'pti? Diqqat bilan eshit. Boyagina obyobar ko'rib qoldim. Malakni dugonasi bor-u, Sarvar. O'shani onasi. Sarvar Toshkentda emish. Operatsiya bo'ladigan ekan. Mas bilan malak uni yonida ekan. Yana Anis ham bor dedi. Yo'g'i? Ha, Robi opa o'z og'zi bilan aytdi. Endi bildingmi nega qo'ng'iroq qilganimni? Lekin sen baribir yaqin do'stingning kimligini bilmaysan. Voy bolam, bo'pti umida bolam yiqilib tushdi, keyinroq qo'ng'iroq qilaman. O'zingga qarab yursang bo'lmaydimi bolam? Ke bolam? Malagimiz hali ham kelmadi oychan. Axir endi dugonasi bilan topishib oldi-da. Qishloqqa dugonasi bilan oychan. Qo'ygin shu gaplaringni. Gapingni ohangi menga yoqmayapti. Men ham qishloqdanman. Sen o'z onangni haqorat qilyapsan. Siz mendan ko'ra o'sha nevara kelingizni ma'qul va afzal ko'rasiz. Sharfim yo'q. Meni bu uyda hech kim o'ylamaydi. Voy, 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 voy. Ey, senga nima bo'lyapti? Ha, aytku, operatsiya qilishar ekan. Ha, boshida turgandir. Jamani ham o'zi bilan olib ketdi. Nima bo'pti? Ha, o'sha kasalxonada bolaga yuk tushmasa edi. Ha, ishi bitgan bo'lsa, ha, uyga to'g'ri kelavermaydimi? Boya pul deyotgan edi. Balki puli yetmayotgandir. Hozir kasal bo'lishdan xudo asrasin. Aytganday, boya bergan pulimni mabodo olib qo'ymadingmi? Yo'q, aya. O'zi bilan olib ketdi. Rostdanmi? Mayli, savobi tegsin. Yana qarz deb malakni so'roqlab o'tirma. Men buni savob uchun qildim. Xo'p, xo'p, aya. Siz nima desangiz, shu bo'ladi, aka. Oling. Ertaga men ham shu yerda bo'laman. Sen qo'rqma. Bolaligingda ilonni dumidan ushlab qo'rqitadigan qiz eding-ku. Operatsiya ilonni dumini ushlashdan ancha oson, lekin. Esizdi ekan-da. Qanday esimdan chiqsin?
malaki kelalaring ilonni ushlab olib, hamma o'g'il bolalarini tuntaraqa qilib quvgandilaring. Yaqinlaringni ham yo'l olmay, nima qilishimni bilmay, tomga chiqib olib kuzatib o'tirganman o'shanda. Malik ham ilondan qo'rqmasdi. Qanday masa paytlarida. Mayla. Men boray. Ertaga shu yerda bo'laman. Mabodo kirib ketsang, Xudo shifo bersin. Hammasidan qutulib chiq. Sen kuchlisan. Kasallikni albatta yengib chiqasan. Men bunga ishonaman. Rahmat Anisaga. Men harakat qilaman. Xuddi televizorda chiqqandek gapirasiz. Ha, endi hayotimiz ham televizor. Televizor ham hayotda. Mayla. Bo'pti Barchin opa. Yaxshi qol. Mayla, uydagilarga salom aytgin, bo'ptimi? Xo'p. Xayr qizaloq, ko'zmunchoq. Yaxshi qol. Hammaga xayr. Rahmat. Xayr bo'lar. Nega majburlab kelingandek tutyapsan o'zingni? Yo, xohlamayapsanmi men bilan o'tirishni? Yo'q. Nega endi? Axir o'g'limni otasiz siz. Kelganingizda siz bilan o'tirishim kerak. Xuddi siz ham men bilan faqat o'g'limiz uchun majburan kelib o'tirganingizdek. Kim aytdi meni majburan o'tiribdi deb? Bilaman, sen men bilan rostdan ham majburan o'tiribsanmi? Yo, mendan suv deyman. Nima? Suvdim. O'zichi bunday erdan. Aslida uni er deb atab bo'lsa, sovushim tayin. Ko'zimga qarab gapir. Sen mendan sovushing mumkin emas. Bilaman, hali ham sevasan. Demak, u meni baribir sevadi deb taqqirlarkansiz-da? Nima, sen men bilan taqqirlanyapsanmi? Tanlov sizniki. Bir og'iz so'zingiz. Men bilan ajrashavering. Aslida oramizda hech qanaqa qonuniy hujjat ham yo'q. Juda ham oson. Sendan voz kechmasligimni bilib turib, doim mana shu mavzuni qo'zg'aysan-a? Taqaniyam bo'lding.
Malak sevip küygen uzun, Majnun ispat süygen uzun. Umrum utar nadamatta, Yaratgenden tilab tuzum. Namin takrar har nefasta, Armanım sen dilim hasta. Takdir ki kutta yoktu, Kulum kişen dil kafasta. Takdir ki kutta yoktu, Kulum kişen dil kafasta. Kansan, kalbi güzeldir kansan. Sensiz günüm kara buldu, yüreğim yanır kansan. Gettin yırak küydü canım, ara sattı hanım hanım. Sen min gezar, men sen gezar, yalgızlama intizarı. Baktım kuşu yanımda kal, ey cefakeş karlı gayal. Bağış eteyin varlığını, nasibimiz bulsun vısal. Bağış eteyin varlığını, nasibimiz bulsun vısal. Nasibimiz bulsun vısal.